22-23 ноябр kunlari inson huquqlari bo'yicha Osiyo forumi o'tkaziladi. Davlatimiz rahbari tashabbus bilan inson huquqlari umumjahon deklaratsiyasi qabul qilinganining 70 yilligi munosabati bilan tashkil etilayotgan mazkur xalqaro tadbirga qizg'in hozirlik ko'rilmoqda. Qadriyatlar beshigi bo'lgan Ro'yi Zamin sayqalida bu jarayonlar so'nggi bosqichga kirgan. Poytaxtimizdagi xalqaro anjumanlar saroyida ekspertlar ishtirokida uchrashuvlar bo'lib o'tdi. Inson huquqlari umumjahon deklaratsiyasi qabul qilinganidan so'ng 70 yil mobaynida Birlashgan Millatlar Tashkiloti inson huquqlarini qo'llab-quvvatlash, rag'batlantirish va himoya qilishga qaratilgan keng ko'lamli strategiya ishlab chiqdi. Lekin shu yillar ichida inson huquqlariga bag'ishlangan bunday yuksak nufuzga ega xalqaro anjuman ilk bor Osiyo qit'asida O'zbekiston rahbari tashabbusi bilan Samarqand shahrida tashkil etilmoqda. Mazkur anjuman arafasida tashkil etilgan Markaziy Osiyo mamlakatlari inson huquqlari bo'yicha milliy institutlarining uchrashuvidan ko'zlangan maqsad sohadagi dolzarb masalalarni hal qilish bo'yicha o'zaro hamkorlikni ta'minlash yuzasidan amaliy tavsiyalar ishlab chiqishga qaratildi. O'zbekiston ombudsmanligini Birinchi navbatda O'zbekiston tomoniga mazkur forumga taklif uchun minnatdorchilik bildirmoqchiman. Guvohimizki, bunday tadbirlar avvallari Yevropa mamlakatlarida o'tkazilardi. O'zbekiston tashabbusi bilan birinchi bor tashkil etilayotgani albatta katta ahamiyatga ega. Ushbu Osiyo forumi inson huquqlarini ta'minlashdagi nozik masalalarni muhokama qilish, hamkorlikni kengaytirish uchun muhim platforma vazifasini bajarishiga ishonamiz va bo'lib o'tadigan Samarqanddagi forumdan kutayotganlarimiz ko'p. O'ylaymanki, xalqaro imkoniyatga ega ekanligi bilan ham samarali bo'ladi. Umumjahon deklaratsiyasi qabul qilingandan so'ng 70 o'tib davlatlarning ichki muammolaridan keyin global darajaga olib chiqilmoqda. Inson huquqlari bo'yicha barcha masalalarga e'tibor qaratiladi. Taklif va shartnomalar ishlab chiqiladi. Bir so'z bilan aytganda, Samarqanddagi forum barcha ovozlar tinglanadigan maydonga aylanadi. Platformunun bu anlamda bu gibi bir iş için de önemli bir adım olacağını düşünüyorum. Markaziy Osiyo mamlakatlari inson huquqlari bo'yicha milliy institutlari 1993 yilda tashkil etilgan. Xususan birinchi bo'lib O'zbekistonda, keyin Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va 2017 yilda Turkmanistonda tuzildi. Bundan tashqari inson huquqlari bo'yicha ixtisoslashtirilgan muassasalar tashkil qilindi. Bolalar ombudsmani Qozog'iston va Tojikistonda, biznes ombudsman O'zbekiston va Qozog'istonda. Что наши страны имеют исторические, культурные и Bizning mamlakatlarimiz umumiy tarixiy va madaniy ildizlarga ega. Tabiiyki, bu kabi hamkorlik nafaqat siyosiy iqtisod, balki gumanitar soha, inson omili bilan ham to'ldirilgan bo'lishi lozim deb hisoblayman. O'zbekistonda o'tkazilayotgan forum juda yuqori saviyada tashkil etilmoqda va unda ishtirok etayotganimizdan mamnunmiz. Muhokama uchun mavzular ko'p edi. Kun tartibida onalar va bolalar farovonligini ta'minlash, gender tengligi, jamiyatda xotin-qizlarning rolini kuchaytirish, sud huquq islohotlarining samaradorligi va fuqarolik jamiyati oldida turgan vazifalar ham ko'rib chiqildi. Uchrashuv qatnashchilari milliy institutlar tomonidan inson huquqlari va erkinliklari sohasida qabul qilingan xalqaro prinsip va normalar, milliy dasturlar, Birlashgan Millatlar Tashkilotining barqaror rivojlanish maqsadlarini amalga oshirishda katta hissa qo'shayotganini hamda xalqaro tashkilotlar ishida faol ishtirok etayotganini ta'kidladilar. Shuningdek, sohada ta'limni zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan foydalangan holda targ'ib qilishda hamkorlikning muhimligi qayd etildi. Biz boshqa mintaqaviy tuzilmalarning foydali jihatlarini chuqur o'rganishimiz kerak. Biz ham ana shunday barchamizga manfaat keltiradigan tuzilmalardan birini tashkil etish niyatidamiz. Yana O'zbekiston tashabbuslariga qaytsak, Amerika, Yevropa va Afrika davlatlarini qaraydigan bo'lsak, inson huquqlari masalalarini muvofiqlashtiradigan o'z mintaqaviy tuzilmalari mavjud. Ammo Osiyo mintaqa davlatlarining ombudsmani va milliy markaz vakillarining bugungidek rasmiy muloqoti ham birinchi marta o'tkazilmoqda. Uchrashuv yakunlari bo'yicha inson huquqlari sohasidagi qonunchilikni takomillashtirish, ularning huquq va erkinliklarini himoya qilish yuzasidan xalqaro va mintaqaviy tashkilotlar doirasida tizimdagi mexanizmlarning faoliyatida ishtirok etishni nazarda tutuvchi idoralararo hamkorlikni rivojlantirishga qaratilgan Markaziy Osiyo mamlakatlari inson huquqlari bo'yicha milliy institutlarining Toshkent bayonoti qabul qilindi. Bilasiz, Buyuk Ipak yo'lining chorrahasida joylashgan Samarqand tarixan turli millatlar, dillar, madaniyatlar, tillar muloqoti uchun ochiq shahar. O'zaro totuvlik, samarali hamkorlik va bag'rikenglikning namunasi sifatida qadrlanib kelinadi. Agar mavzuga shu jihatdan yondorsak, inson huquqlari bo'yicha Osiyo forumining aynan Ko'hna Kentda o'tkazilishida ham o'ziga xos ramziy ma'no bor. Kuch adolatdadir. Darhaqiqat, buyuk sohibron bobomiz tomonidan aytilgan ushbu so'zlar zamirida nechog'li mohiyat, ma'no mujassam ekanligini, inson va uning haqqlari oliy qadriyat deya e'tirof etilayotgan mamlakatimizda olib borilayotgan ulkan islohotlar misolida ham izohlash mumkin. O'tkazilayotgan ushbu nufuzli anjuman esa aynan bu boradagi ishlarning mantiqiy davomidir.
ko'rib turganingizdek, ayni paytda Ko'xna kentda ushbu nufuzli tadbirni yuqori saviyada o'tkazishga qizg'in hozirlik ko'rilmoqda. Xususan, ko'cha-yu xiyobonlar obodonlashtirilib, joylarda shtablar faoliyati yo'lga qo'yilgan. Umuman olganda, Samarqandda bu boradagi barcha tashkiliy jarayonlarga katta e'tibor qaratilmoqda. Samarqand shahridagi forumlar saroyida anjumanning yalpi majlis bilan ochilishi ko'zda tutilgan. Shu kunlarda ishchi guruhining maxsus shtabi faoliyat ko'rsatmoqda. Bunda forumning tashkiliy jarayonlari muvofiqlashtirilib, tadbirlar rejasi ko'rib chiqilyapti. Ma'lum bo'lishicha, inson huquqlari bo'yicha Osiyo forumida 40 ta xalqaro va mintaqaviy tashkilot, 19 ta xorijiy davlat, 4 ta mamlakat parlamentlari va 26 ta inson huquqlari bo'yicha milliy institut vakillari ishtirok etadi. Tabiiyki, qatnashchilarning turli mamlakatlardan tashrif buyurishi inobatga olingani holda ularning ma'ruzalarini, fikr-mulohazalarini istalgan tilga tarjima qilish uchun zarur sharoitlar yaratilmoqda. Bunda malakali mutaxassis tarjimonlar qatori Samarqand davlat chet tillari institutining yoshlari ham faollik ko'rsatishyapti. Ikkinchi bosqich magistrantman. Ayni paytda ertangi kelayotgan mehmonlarimiz yoki ma'ruzachilarimizni qaysi mamlakatdan kelayotganligi va qay tillarda ma'ruzalar so'zlashi ustida har doimgidek takroriy tayyorgarligimizni ko'rib olyapmiz. Albatta, bu kabi tadbirlarda har doim faol qatnashib kelaman. Bunda bizning asosiy vazifamiz yoki tarjimonning asosiy vazifasi ma'ruzachining bayon etayotgan fikrlari yoki ma'ruzasini aniq va tezkor tarzda tinglovchilarga yetkazib berish. Nufuzli xalqaro anjumanni mamlakatimiz ommaviy axborot vositalari xodimlari qatori ko'plab xorijlik jurnalistlar ham bevosita kuzatib boradilar. Ayni payt forumlar saroyida matbuot markazi tashkil etilib, texnik tayyorgarlik ishlari yakuniga yetkazilgan. Matbuot markazida 20 dan ortiq kompyuter texnikalari qo'yilib, 100 megabit sekund internet tarmog'iga ulandi. Bo'layotgan jarayonni onlayn kuzatib borish imkoniyati ham yaratildi. Telekommunikatsiya infratuzilmasi shay holatga keltirildi, joylarga mas'ullar biriktirildi, mehmonxonalarda ham mas'ullar biriktirilib, internet tezligiga alohida e'tibor berildi. Forum ishi sessiyalarga bo'lingan holda davom etadi. Unda deklaratsiyada nazarda tutilgan me'yorlar, fuqarolik va siyosiy huquqlarning universalligi, o'zaro bog'liqligi, shuningdek, inson huquqlari bo'yicha majburiyatlarni bajarish sohasidagi yutuqlar va muammolar ko'rib chiqiladi. Osiyo forumi yakunlari bo'yicha inson huquqlariga oid Samarqand deklaratsiyasini qabul qilish ham rejalashtirilgan.